Zayda. Akmaljon, Assalomu alaykum, hurmatli baliq ovchilar. Mana yangi ko'limiz ochilish arafasida. Asaka marhamat. Asakadan kelishi ko'prikdan o'tishiga 30 o'ng metr. qo'lda. O'ng qo'lda ko'prikdan o'tib marhamat tumani degan yozuvni o'tmasdan yonidan shunday o'ng qo'lga burilasizlar. 20 metr kirasizlarda ko'limiz. Ko'limizning uzunligi 80 metr, eni 20 metr, chuqurligi 1,5-1,60. Daraxt, Daraxtzor, so'lim mana. ana. Yo'lkalar qilindi. Yo'lkalar qilingan. Aylanasiga. Odamlar bemalol o'tirib, bemalol balig'ini ushlab chiqarishga udobni qilingan. Suvlarimiz to'liq mana. Xudo xolasa tez kunlarda ochib yuboramiz. Ya'ni men o'zi Avasonaga kelamiz, yurgizamiz. Hammalar bizni taniysizlar. Kutib qolamiz hamma. E'lonlarni kuzatib boringlar har kuni. Andijon Fisherman kanaliga kirib e'lonlarni kuzatib turinglar. Yana bitta kanalimiz bor, Birlashgan Ovchilar kanali. Uni ham kuzatib turinglar. Ochilish arafasi yaqin. Ochilishiga necha kilo to'kamiz? Ochilishiga xudo xolasi 200 kilo baliq to'yib beramiz. Kelaverasizlar. Avasonaga qanaqa baliq to'yib beramiz? Laqa to'kamiz gigantlardan. Laqa baliqi, gigantlaridan to'kamiz xudo xolasa. Endi sazan hali narxga to'g'ri kelgan paytgacha borib tursak, chidab tursanglar, keyin sazanga o'tamiz. Lokatsiya zo'r mana. Hammaga omad.